Bilan. Manga qarang. Bitta gap gapiraman. To'g'ri kelsa berasiz, bo'lmasa yo'q. 10 ming dollar bo'ldi. Hech qanaqa tadbir. Bo'ladimi? Rozimisiz? 10 mingga olindi mol. 10 ming dollar. Barakasini ber. Faqat molni o'lchaveramiz. Rozimisiz? Priz ekan. Priz. Hurmatli aka-ukalar, Xudo xohlasa, va'da bizada etiladi, otiladi. Inshaalloh bundan ham ortig'iga arzisizlar. Qo'y qaranglar. 2100 bo'ldi, bering. Bering. Hop, maydalashimiz olsa ham olamiz. 2200 bo'ldi, aka, undan ortiq sig'maydi. Rozimisiz? Barakasini. Rozisiz? Barakasini bersin. Qo'y bo'ldi. Rozimisiz? Alloh barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, man bugun sizlarga aytaman, hurmatlasizlar, hurmatlasizlar. Sizlar bundan ham ortiq loyiqsizlar. Bu hurmatlasizlar degan gapimni salomat bo'ling.